Assalomu alaykum, hurmatli Tabiiy shifo kanali muxlislari. Yosh o'tgan sari ko'zlar xiralashadi deymiz, yo'q. Juda ko'pchilik insonlar mana shunaqa xato fikr yuritish oqibatida o'zini ko'zini зрения sini pasaytirib, oxir oqibat очки ga o'tyapti. Men tajribamda shunaqa bo'ldiki, 65 ga kirgan ayol judayam очки da ham -5, -6 очки da ham judayam yomon ko'radi. Shuni ko'zlarini qisib, hatto ko'zlarini atrofiga ham tirishlar tushib ketgan, qovog'i osilib ketgan shu bitta opaga Aronia и Lutein degan bir ajoyib mahsulot berdim. Tarkibi черника dan iborat. Mana juda ko'pchilik черника ichib yuramiz, lekin foydasini bilmadim deyish mumkin. Bu yerda lutein и черника dan birga совместно ishlangan ajoyib tabiiy mahsulot bor. Shundan atigi 2 pachka ichgandan keyin hozir очки siz yozyapti, очки siz o'qiyapti. Hayron qoldim. Opa, siz qanaqa qilib ko'ryapsiz? Oldin qarasam, doim "Очки m qayerda, очки m qani?" deb qidirib yurgan yurardingiz. Sizga hayron qolyapman desam, 2 pachka o'sha Aronia Lutein ichganimdan keyin menda shunaqangi yaxshi результат bo'ldi. Hozir hammaga bu haqda aytib yuribman. O'zim ham maza qilyapman, chunki постоянно men очки ga bog'lanib qolgan edim. Mana endi очки larim qayda qolib ketyapti, ishim yo'q. Ko'ryapman, yozyapman, mayda harfli kitoblarni ham o'qiyapman. Rahmat sizga deganda men ham juda ham xursand bo'lib ketdim. Agar sizdagi mana shu ko'zingizdagi muammo qiynayotgan bo'lsa, doimiy ravishda очки qidirib, очки ni taqaman deb o'qimoqchi bo'lgan yoki ko'rmoqchi bo'lgan narsangizga shu ko'zoynak orqali qarayotgan bo'lsangiz, endi siz bundan qutulasiz. Demak, ko'zoynaksiz yorqin ko'rishga ega bo'lasiz. Albatta, azizlar, bizga sizga shu mahsulot qiziqtirgan bo'lsa, bemalol buyurtma berishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab buyurtmalarni yetkazish bepul. Video so'ngida telefon nomerlar bor. Konsultatsiya bepul, mutaxassislar konsultatsiyasi. И kanalimizdagi ma'lumotlar sizga yoqayotgan bo'lsa, albatta подписаться ni bosib qo'ying. Chunki doimiy ravishda yangi videolarimiz birinchi bo'lib xonadoningizga mehmon bo'ladi. И like tugmasini ham bosishni unutmang. Omon bo'linglar, azizlar.